Bu yerda Marvel kinofilmi muxlislari bormi? Unda bu video aniq siz uchun. Marvel komikslardagi eng mustahkam metal vibranium ekanligini bilsangiz kerak. Aynan shu metaldan Kapitan Amerika qalqoni va Qora Pantera kostyumlari yaratilgan. Ko'pchilik vibranium haqiqiy hayotda mavjud deb hisoblashadi. Ammo bu unday emas. Garchi bizning hayotimizda uni grafen bilan taqqoslash mumkin bo'lsa-da, ushbu material sinovdan o'tkazilgan materiallar orasidagi eng mustahkam hisoblanadi. Bundan tashqari, o'zining noyob atom tuzilishi tufayli grafen deyarli ko'rinmasdi. Ushbu materialning yagona salbiy tarafi shundaki, uni ishlab chiqarish juda ham qiyin. Shunday qilib, hozircha u bizda yetarli miqdorda emas va biz undan qalqonlar yasashdan uzoqmiz. Ammo ilm-fan bir joyda to'xtab qolmaydi. Torning bolg'asi qanday metaldan yasalganini bilasizmi? Izohlarda yozib qoldiring.